800 darcha kiruvrushidan boshlab hozir men sizlarga video obzorini qilib beraman. Bu yerda bemalol 2 ta 3 ta mashina sig'adigan darvozaxonasi. Keyin bu ko'chamiz o'zi tupik ko'cha, bemalol eshin tegigan 3 ta 4 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Keyin shunda kirib kelishimiz bilan bu yoq tarafimizda zelenoy zona yo'l edi, keyin o'rtada katta basen va eng muhimi bu yerda vid shunda tog' yon bag'rida joylashgan. Yo'da bitta katta basseynimizni joylashgan. Basseynimizni shunda yonida bisetka qilish uchun joy tashlab ketilgan. Yo'da bisetka qilish uchun joy, pastki tarafida yozgi oshxona va yozda o'tiradigan joy bor. Yo'da katta zelena zona. Keyin binoyimizni bu burchagida ham yozda o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladigan joyi bor. Mana mana shunda bemalol katta joy qilib qo'ysa bo'ladi o'tiradigan. Bu yerda tashqari tarafdan sanuzilda joylashgan. Keyin bu dachamizning o'zini katta bog'i bor. Hozir bog'ini ham ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu yozgi oshxonamiz. Yozgi oshxonani shundoq ovqat tayyorlab yonida shunda ovqatlanib o'tiradigan joyi va mana shu dachamizni o'zini katta bog'i bor. Bog'ida mevali daraxtlar ekilgan. Shunda pastimizda bo'lsa xumson buloq mana suv oqqan ko'rayotganingizdek. Va bu vidni o'zingizlar bitta baho berib o'tinglar. Qanaqa? Juda chiroyli, hammamizga nasib qilsin. Yozgi oshxonamizni bu yerda o'zini moykasi, o'choq, qozonlari qo'yilgan, bu yerda barbekyu zonalari qilingan. Endi hozir men sizlarga planirovkani ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu dachamiz yangi dacha. Hali bitganidan keyin odam qo'yilmagan, ijaraga topshirilmagan. Bu dachamizni to'liq patkluch mebellari bilan sotiladi. Hozir planirovkani sizlarga bitta ko'rsatib o'taman. Bu burchagidan dachamizni ko'rinishi. Shuruq kirishimiz bilan bitta katta xolimiz joylashgan. Keyin bu xolimizdan oshxonamizga o'tiladi. Ko'rayotganingizdek, oshxonamizni hamma jihozlari qo'yilgan, tayyor. Remont ham ko'rayotganingizdek klassikki, umuman ko'zni charchatadigan hech narsa yo'q. Bitta o'zingizlar baho berib o'tinglar, qanaqa chiqqan 1 dan 10 gacha. Bu xolimizda ham mehki mebellar qo'yib beriladi. Bu yerda konditsionerlari bo'lsa уже qo'yilgan. Keyin bu yerda birinchi qavatimiz uchun общий санузел joylashgan. Keyin bu yerda birinchi qavatimiz uchun spalni. Va bu spalnamizni o'zini ichida sanuzel va dushvarasi bor. Bu yerda sanuzelimizni ko'rayotganingizdek mana shunday katta va shundan bu burchagida o'zini dushvarasi joylashgan. İkinci qavatimizni hozir ko'rsatib o'taman. İkinci qavatimiz mansabli qilingan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan yana bitta katta xolimiz joylashgan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan shunda o'ng qo'limizda bu yerda bitta spalni bolalar uchun mo'ljallangan ko'rayotganingizdek jihozlari qo'yilgan. Keyingi xonamiz bo'lsa, bu ikkinchi qavatimizdagi ikkinchi spalni bolalar uchun
Ve ikinci kavatımız için bir adı bitti. Kotte sanuzyolu joylaşken. Sanuzyolumuzun bu tozunu duşu ayası joylaşken. Bu obyektni biz reklama qilib berdik. Reklama asosida shunda tog' yon bag'irlaridan dacha qidirganlar uchun yangi dacha hali ijaraga topshirilmagan tayyor o'zini mebel texnikalari bilan sotilyapti. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod bitta foydali reklama asosida.